Assalomu alaykum qadrli yurtdoshlar, aziz teletomoshabinlar. Assalomu alaykum bizni tomosha qilayotgan qadrli muxlislar, aziz yurtdoshlar. Biz bugun ijodiy jamoamiz bilan birgalikda Toshkent viloyati O'rta Chirchiq tumanida joylashgan 40-chi umumiy o'rta ta'lim maktabidamiz. Bu yerda bolajonlar mana ko'rishingiz mumkin, musiqa sadolari ostida raqs tushib mashq qilishyapti. Demak azizlar, tong nafasi boshlandi. Bizda qoling, bizdan uzoqlashmang. Biz boshladik. Faqat Shahzod raqsga tushib ketish bo'lmasin. Eppale. Assalomu alaykum, assalom bolajonlar. Ana harbiylarga xos salom bo'ldi. Charchamayapsizlarmi? Kayfiyatlar yaxshimi? Qoyil bir xil javob berishadi. Assalomu alaykum, ustozlar bilan bir suhbatlashamiz. Ismingiz tanishamiz? Ergashova Hafiza, jismat tarbiyasi ustoziman. Men bitta savolni to'g'risini aytasiz faqat. Aynan har kuni sizni maktabingizda mana shunaqangi badan tarbiya mashqlari bajarilib, bir ertalabdan ko'taringi kayfiyat bilan boshlanadimi kun yoki bugun biz keladiganimiz shunaqami? Aynan har doim bo'ladigan. Har doim mana shunaqa fizioterapiyalar bilan, jismoniy tarbiyalar bilan, jismoniy mashqlar, jismoniy mashqlar bilan tongi badan tarbiyani mana shunaqa musiqalar sadosi ostida har kuni bajarib, ularga xush kayfiyat bag'ishlab, jismonan bularni chiniqtirgan holatda boshqa darslarga tayyorlab beramiz. Qalay, bolalarga yoqyaptimi shu narsa? Bolalarga juda ham yoqadi. Bular intizorlik bilan har kuni vaqtli kelib, bu yerda saflanib, har doim meni kutib turishadi va ko'taring kayfiyatda har kuni boshlaymiz. Kimdan chiqqan bu taklif? Mana shunday chiroyli musiqa sadosi ostida hozir ko'rdik, chiroyli mashq bajarishdi. To'g'risini aytsam, sportni yanada rivojlantirish uchun o'zim bu taklifni kiritdim va buni maktabimizdagi rahbarlarimiz qo'llab-quvvatlagan holda ovoz kuchaytirgichlar, musiqalar olib kelib, mana maktabimizda bularni tongi badan tarbiyani xush kayfiyatda o'tkazishimiz uchun, ya'ni musiqa sadosi ostida tongi badan tarbiyani bajartirishimga sharoit yaratib berishdi. Natijalar qanday bo'lyapti? Bolalarning kayfiyati, bolalarni bunga bo'lgan o'quvchilarimizning munosabati qanday bo'lyapti? O'quvchilarimiz bunga bo'lgan munosabati juda kuchli. Ular kerak bo'lsa menga takliflar kiritishadi. Ko'pchiligi uyidan ko'proq musiqalar tanlab kelishadi. Tongi badan tarbiyaga yangi mashqlar o'rganib kelishadi. Ustoz, mana bunaqa qilib bajaraylik deb takliflar kiritishadi va yanada menga kuch bag'ishlaydi bular. O'quvchilarim bilan birgalikda fan ustozlari, mana shu rahbarlarim qo'shilib birgalikda tongi badan tarbiyani bajaradi. Chiroyli havas qildik, lekin Shahzod bilasizmi, hozir qo'ng'iroq chalindi. O'quvchilar darsga kirish kerak. Biz ularni darsga kirsak-da va bu yerda turgan ustozlar bilan, maktab ma'muriyati bilan yaqindan tanishsak, nima deysiz? Bolalar bilan suhbat qilmaymizmi? Qilamiz, darsdan keyin ular hozir darsga kirish kerak. Ha, bo'lmasa hamma darsga borsin. Boringlar darsga, bora qolinglar. Hurmatli tong nafasi ko'rsatuvini tomosha qilayotgan yurtdoshlar, ko'rsatuvimiz davom etadi. Biz boya eslatib o'tdik, ya'ni biz bugun Toshkent viloyatida joylashgan O'rta Chirchiq tumanidagi 40-chi o'rta umumiy ta'lim maktabidamiz. Hozir meni yonimda aynan mana shu dargoh maktabni direktori Ulug'bek aka Muhiddinov turibdilar. Ulug'bek aka, xayrli tong, assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Kayfiyatlaringiz qalay? Yaxshi, rahmat. Bizda har kuni kayfiyat yaxshi. Sababini ayting endi, nimaga shunaqa darajadaligini? Endi sababi biz chunki har doim shunaqa sport bilan shug'ullanamiz va bu sport bilan shug'ullanishni boshqa insonlarga ham taklif qilamiz, tavsiya qilamiz. Chunki sport bilan shug'ullanish bu immunitetni oshiradi. O'zimiz o'qituvchilar bilan biz kelishib, mana shunday sport musobaqalarini nafaqat o'zimiz balki o'quvchilarimizga ham targ'ib qilib, mana shu shunaqangi viruslardan qutulish yo'llariga harakat qilmoqdamiz. Undan tashqari mana maktabimizda har kuni sport musobaqalari olib boriladi. Misol uchun stol tennisi, futbol,
Undan tashqari voleybol bo'yicha musobaqalar olib boriladi. Olimpiada sport turiga kirgan taekvondo bo'yicha maktabimizda jahon arenalarda qatnashgan sportchilarimiz ham bor. Maktabimizda sport ustasi, O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan murabbiy Faxriddin aka Umarov tomonlaridan taekvondo to'garagi olib boriladi. 6-sinf o'quvchimiz Jalolov Xudoyorxon Rossiyaning Sochi shahrida bo'lib o'tgan bolalar va o'smirlar o'rtasida Qora dengiz turnirida faxrli birinchi o'rinlarni olib, respublikamiz bayrog'ini baland yuqorilarga ko'tarib qatnashib keldi. Shunga o'xshagan o'quvchilardan bir qanchasini aytib o'tishimiz mumkin. Biz kelajakda sportni rivojlantirish orqali demak, mamlakatimizga ko'pgina foydali, nima dedi, o'z hissamizni qo'shmoqchimiz hamda farzandlarimizni, o'quvchilarimizni sog'lom qilib, mana shu yetuk bilimli bo'lishlari uchun bu sportni ahamiyati katta. Sog'tomda sog'lom aql deb bekorga xalqimiz aytib o'tmagan, chunki sog' bo'lgandan keyin aqlimiz yaxshi ishlaydi, ovqat yaxshi hazm bo'ladi, ortiqcha yog'lar ketadi. Shunda biz o'z maqsadimizga erishamiz deb o'ylayman. Rahmat. Mana hozir nafaqat shu sportni rivojlantirish, balki shu ertalabdan badan tarbiya va qolaversa harakatchanlikni ko'rib turibmiz. Ya'ni birinchi kirib kelganimizda o'quvchilar bilan birgalikda bajarildi va yana endi ularni ustozlari, o'qituvchilar, hozir mana yurdinglar bir nechidir qadam va undan tashqari mana sport turlari bilan ham shug'ullanishyapti. O'qituvchilar orasida ham, ya'ni sportga qiziqadiganlar bormi? Ya'ni siz musobaqalarga qatnashdingiz dedingiz. Undan tashqari viloyat o'rtasida o'tkazilgan maktablar aro o'qituvchilar o'rtasida musobaqalarda qanaqa yutuqlarga maktab hozir erishib kelmoqda. Yaqinda tumanimiz xalq ta'limi bo'limi tomonidan tashkil qilingan maktablar o'rtasida futbol hamda voleybol musobaqalarida maktabimiz o'qituvchilari faxrli o'rinlarni egallab qatnashdilar. Buni tumanimiz xalq ta'limi bo'limi xodimlari ham katta e'tirof qilib, qimmatbaho sovg'alar hamda faxriy yorliqlar bilan taqdirlashdilar. Ajoyib, men hozir maktabda bir uncha katta maktab bo'lmasa ham juda ham shinam ekan. Qolaversa kirib kelishdan bir fayzini bildik, ya'ni atrof muhit azizlar ekobog'dan qolishmagan holatda daraxtlar bilan, qolaversa foydali daraxtlar bilan juda ham bezatilgan, undan tashqari tozalikka juda katta rioya qilinmoqda va eng asosiysi maktabda ertalabki badan tarbiyaga, sog'lom turmush tarziga doimiy ravishda amal qilinib kelinmoqda ekan. Sizga tashakkur bildiramiz Ulug'bek aka, ishlaringizga omad, mana shunaqangi serg'ayratlik hech qachon sizni tark etmasin. Endi hamma narsa rahbarga qarab harakat qiladi deydi-ku, ya'ni siz o'zingiz harakatchan bo'lsangiz, bolalar ham rahbarimiz harakat qilishyapti, biz ham shu kishiga qarab intilishimiz kerak deb harakat qilishadi. Bu ishlarda omad tilaymiz sizga, charchamang. Rahmat. Sog' bo'ling. Rahmat. Qadrli teletomoshabinlar, ko'rsatuvimiz davom etadi. Bilasizmi Yulduzxon, bugun maktabga sayohatimiz juda ham bir ajoyib ketyapti. Men o'zim ham aynan xuddiki o'zimni maktabdagi paytlarimni eslaganday, o'sha davrga qaytgandek his qildim o'zimni. O'sha maktabdagi mana bunday 6-sinf ni bu yer maydoni maydonchasi bo'lar edi va o'sha maydonchada menimcha tozalik va obodonlashtirish ishlari oborilardi. Bahorlarda o'sha ko'chatlar ekilar edi va biz ekobog'da har doim birinchi ko'rsatuvni boshlashdan oldin qiladigan ishimiz siz qadrli teletomoshabinlar bilan salomlashish, ana undan keyin esa yugurish edi. Mana hozir bu yerda ham o'qituvchilar jamoasi yugurib ketishdi. Biz esa Shahzod bilan suhbatlashib ortda qolyapmiz. Shahzod, ularga yetib borishimiz kerak. Bularga yetib olish juda ham qiyin bo'lyapti Shahzod. Har kuni shunaqa mashqlarda shug'ullanishadi. Biz ham har kuni shug'ullanamiz, lekin baribir. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Salomat bo'lsam, keling baribir. Yugurib-yuguravering. Tanishamiz. Aha, to'xtab qolmaymiz. Nizomiy nomli Toshkent davlat pedagogik universitetini 2006-yil tamomlab, ish faoliyatimni shu maktabdan boshlaganman, 2006-yildan 2018-yilgacha shu maktabni fizika astronomiya o'qituvchisi lavozimida ishlab, 2018-yildan ayni vaqtgacha maktabning o'quv ishlari bo'yicha direktor o'rinbosari lavozimida ishlab kelaman. Bizning maktabimiz 216 o'rinlik bo'lib, ayni vaqtda 248 nafar o'quvchi tahsil oladi. O'quvchilarimiz bo'sh vaqtlarida jismoniy tarbiya bilan shug'ullanib keladi. Nafaqat o'quvchilarimiz, hattoki
mana bizani ahil jamoamiz ham muntazam ravishda sport bilan shug'ullanib keladi. Bilasizki, o'qituvchilik kasbi ko'proq aqliy faoliyatni keskin oshib, jismoniy harakatni susayishga olib keladi. Bu esa ko'p kasallikni keltirib chiqarish mumkin. Shuning uchun bu kasallikni oldini olish olib hamda kasallikka chidamli bo'lish uchun muntazam ravishda sport bilan shug'ullanib kelishni tavsiya qilib boraman. Bu bo'yicha qanday ishlar amalga oshirilyapti? Maktabingizda mana ko'rdik, talabga badan tarbiya mashqlari yo'lga qo'yilgan ekan. Bo'yicha ertalab 7:30 dan boshlab 8:30 gacha hech bo'lmaganda bir marta aylanib chiqamiz. Eng yaxshi dori bu bir marta yurish aylanib chiqish hisoblanadi. Bu bilan birgalikda qon tomirlarining aylanishi yaxshilanadi. Qon tomirlari yaxshilangandan keyin tomirlar harakatlanib butun organizmni jadal ishlashga majbur qiladi. Organizm yaxshilangandan keyin o'qituvchilarimizni jismoniy holati yaxshilanadi. Jismoniy holati yaxshi bo'lgan pedagoglarimiz esa sifat samara natija yaxshi bo'ladi. Yuqori natija beradi. O'quvchilardachi, o'quvchilarda bu jarayon qanday kechadi? Ertangi saqlash odatiy holda emas. Ertasi osha musiqa bilan birga, jismoniy mashq bilan birga kirib kelishadi. Noodatiy usulda bo'lar ekan, boshlar ekan. Yangi kun, demak, maktabda noodatiy usulda boshlanib va yaxshi kayfiyat ila bir-biri bilan chambarchas bog'lanib ketar ekan. Bu yaxshi kayfiyat, bu 45 minutlik darslarda yaxshi natija beradi, ularning energiyasi ham oshadi, bilim sifati ham oshadi. Ajoyib usul. Albatta buni biz targ'ib etishimiz kerak, azizlar. Aynan mana shu niyatidamiz. Bularni tuman bo'yicha ommalashtirish niyatidamiz. Hozir buni mashg'ulotlarni shu jarayonlar olib borilmoqda. Dars jadvali shunaqa tuziladiki, agar bironta o'qituvchimiz kasal bo'lib qolganday bo'lsa, dars jadvali buzilishga holat kelib chiqadi. Dars jadvali buzilmasligi uchun o'qituvchi menga sog'lom kerak. O'qituvchi sog'lom bo'lishi uchun jismoniy mashg'ulotlarni o'z vaqtida bajarishlari kerak bo'ladi. Biz kuni kecha shanba kuni o'quvchilar bilan o'qituvchilar o'rtasida musobaqa tashkil etdik. Bunda juda ham qizg'in tarzda bo'lib o'tdi. Voleybol bo'ldi bu yerda. Yugurish, turnika chiqish, arqon tortish kabi musobaqalar o'tkazildi. Bu bilan birga ham shu yo'lga o'quvchilarni tarbiyalab ham boramiz. Sport o'quvchini ham tarbiyalaydi, ham kayfiyatni ko'taradi. Ha, o'qishda yaxshi sifat samara bera oladi. Endi musobaqalarda 1-2, 3-chi o'rin shunaqalar bo'ldimi? 1-2, 3-chi o'rinlar bo'lib o'tdi. Eng ko'p g'oliblar qaysi o'quvchilarimiz masalan 11 sinfimizda g'olib bo'lsa ham, har doim 11 sinf o'quvchilar aytadiki, ustoz g'olib deyiladi, lekin 11 sinf o'quvchilarimiz g'olib chiqdi, lekin ular g'oliblikni ustozlarga beramiz deb o'zlari hurmati bilan o'qituvchilarga berdi. Va yana bir narsa menga juda ham yoqdi, hozir gapirganingizda o'sha o'qituvchilarni sog'lom bo'lishi kerak o'qituvchilarimiz deb o'tdingiz. Menimcha nafaqat o'qituvchilar, balki o'quvchilar ham sog'lom bo'lishi kerak va mana shu siz olib borayotgan ishlar menimcha o'qituvchilarni ham o'quvchilarni ham sog'lom bo'lishiga xizmat qiladi. Biz esa chopqillab ketganlarga yetib olishimiz kerak. Qadrli teletomoshabinlar, eslatib o'tamiz, biz bugun Ekobog'da emas, Adiblar xiyobonida ham emas, va hokazo joylarda ham emas, biz Toshkent viloyatiga chiqdik. Ya'ni birinchi safarimiz Toshkent viloyati O'rta Chirchiq tumanida joylashgan 40-chi o'rta umumiy ta'lim maktabidamiz. Bu yerda sportga, jismoniy tarbiyaga, ertalabki badan tarbiyaga o'quvchilar, o'qituvchilar o'rtasida juda ham katta e'tibor qaratilib, keng tarzda amal qilinib kelinmoqda. Hozir ham aynan biz mana shu jarayondamiz. Keling, birgalikda endi jamoaga yetib olamiz. Ancha uzoqlashib ketishdi. Yuguramiz endi. Eng so'nggi tezlikda ketdik. Assalomu alaykum. O'yin tugadi qoptiyu. Tugadimi? Qolganmiz, kechib qolmiz. Damkalari sanayapsizmi? 1-2, 2-ta. 2-ga ketdi. Menimcha durang bo'ladi. Imkoniyatlari bor. Shular teng keladi yo. Ana, a siz oqmisiz? Aha. Oppoq kiyganlardan bilmayapsizmi? Yo'llashni tuzib olishim kerak. Hozir shunga harakat qilyapman. Mana hozir ko'rasizlar. Qani kim yutadi? Bu kishida 2-ta qoldi. Menimcha siz yutqazdingiz-ov. Nima deb o'ylaysiz? Yutqazdim o'sha. Ha, shunda xavotir dedim-da. Opa, siz oqsiz, ha? Men oqman. Mana menda 4-ta qoldi, bu kishida 2-ta. Qaranglar, qani kim yutdi? Ko'ringlar-chi. Hayajonlanishni boshlaganlaridan. Siz buni ko'p tomonga o'tib olar ekansiz. Bunaqasi o'g'irib oling, nima qilar? Mana. Meni yo'lim to'smoqchi bo'lyaptilar-ku. Eng yaxshi ular sport turist qaysisizdir? Shashka. Demak, shashka bilan doimiy ravishda shug'ullanib turasiz, to'g'rimi? Jo, unchalik emas-ku, bo'ladi. Bo'ladi. Opa, sizniki-chi? Men o'quvchilik davrimda ham maktabda birinchilikni olganman, endi bilmadim, hozir mana ko'ryapsizlar, sal esimdan chiqib qolgan bo'lsa-da harakat qilyapman, lekin.
o'quvchilar orasida birinchilikni olganman. Endi o'sha paytda bolalik yoshligida kuch-quvvatga to'la bo'lgan paytingizda hozir sal jismoniy tarzda shashkaga ham ta'sir qilar ekan, qarang, jismoniy kuch-quvvatning shashkaga hech qanday ahamiyati yo'q. Bu aql bilan bog'liq o'yin. Endi nima deysiz? Haqiqatan ham o'quvchilar o'ynasa ham xotirasini kuchli qiladi, matematikadan yaxshi bo'ladi. Agar shashka shaxmat o'quvchilar o'ynab tursa, aqlini charxlab turadi degan fikrni ilgari suraman doim. O'tirib yuriladigan sport turi. O'ylab ko'ring, siz ham bilmaysizmi? O'tirib yuriladigan sport turi. Bilmadim lekin. Iya. Yoningizga ovqat qo'yib, bu ovqat qanaqa ovqat deganday bo'lyapti-da hozir. Mana shashka shaxmat. Shuni aytaman-da mana. Men yo'lingizni to'sishim kerak-da, yura olmay qolishingiz kerak. Siz buni damkaga chiqarishga harakat qiling. Hozir men asli buxorolikman, Toshkentga ko'chib kelganmiz. Shu yerda mana bolalarga dars beryapman ingliz tilidan. Necha yil bo'ldi dars berayotganingizga? 4 yildan beri Toshkentda mana ingliz tili fandan dars berib kelyapman bolalarga. Bolalarni ingliz tiliga bo'lgan munosabati qanaqa, Feruza opa? Qanaqa o'rganishyapti ingliz tilini? Bolalar juda ham qiziqadi ingliz tiliga. Nutqi chiroyli bo'lishini xohlaydi, ingliz tilida ravon gapirishni xohlaydi. Biz ularga to'garak o'tyapmiz. Bolalar juda ham xursand, o'rganyapti, gapiryapti, dialoglar tuzadi, erkin nutqiga ega. Matnoda bo'lgan dars beraman. Hamma o'quvchilarimiz shu shug'ullanyapmiz. To'garaklarimiz tashkil qilingan har bitta fanda. Darsdan so'ng, ya? Darsdan so'ng ma'lum muddatga o'sha har bitta fan rejalashtirilgan holda. O'zi adabiyot o'sha odob xazinasida, odob, ya'ni qanchalik bola ko'p kitob o'qisa, qanchalik kitobxon bo'lsa, uni dunyo qarashi shunchalik kengayadi. Fikr doirasi shunchalik ravon bo'ladi, nutqi ravon bo'ladi va o'sha kelgusida o'zini oldiga qo'yadigan maqsad intilishlariga ham bemalol o'zi bir yo'lni tanlay oladi. Bu albatta biz oldimizga qo'yadigan maqsadimiz kitobxon o'quvchini tarbiyalay olishligimiz. Shu asarlar ichida o'sha badiiy adabiyotga oshno bo'lgan boladan, demak, ko'nglida, qalbida doim ezgulik bo'ladi-da va shunga yarasha hayot yo'li ham porloq bo'ladi. Inson mayli boshqa kasb tanlasin, lekin uni ma'naviyatini sug'oradigan asosiy nodir narsa bu kitob hisoblanadi-da. Ba'zi maktablarga borganimizda guvoh bo'lganmiz, haftada bir marta o'quvchilarga kitob beriladi. Barcha o'sha sinf o'quvchilari shu kitobni o'qiydi va hafta yakunida bahs munozara bo'ladi. Shunday qandaydir tadbirlar o'tkazib turasizmi? Masalan, har yili kitobxonlik tadbirlarimiz tashkillashtiramiz. O'tgan yil ham kitob mana shu o'quvchilarimiz 150 ta o'quvchining ichidan saralab olingan, 15 ga yaqin o'quvchi saralab olinib, maktabimizda katta kitobxonlik ko'rik tanlovini tashkil qilganmiz va o'sha 1-chi, 2-chi, 3-chi o'rinni olgan o'quvchilarimiz ham deyarli yaxshi sovg'alar bilan taqdirlangan, qimmatbaho sovg'alar bilan taqdirlangan va o'sha yozuvchilarimiz hayoti ijodi bo'yicha va asarlar bo'yicha savol-javob qilinganda o'sha kerakli natijani bera olishgan. Bayramlarda ham hattoki shunaqa narsa tashkillashtirganmizki, o'quvchilarni rag'batlantirish niyatida badiiy asarlar sovg'a qilamiz o'quvchilarga. Shu o'rinda adabiyot fani o'qituvchi sifatida bizga teletomoshabinlarimizga qanaqa bir ijod namunasi taqdim eta olasiz? Shermi, g'azalmi? Kelmadi Radifli g'azalini. Kecha kelgumdir debon, ul sarvi gulro kelmadi. Ko'zlarimga kecha tong otguncha uyqu kelmadi. Lahza-lahza chiqdim u chekdim yo'lida intizor keldi jon og'zimga yu ul shuhi batxu kelmadi orazidek oydin erkanda gar etdi ehtiyot ro'zg'orimdek ham ulg'ondi qorong'u kelmadi ul parivash hajridin kim yig'ladim devona bor kimsa bormikim kim anga ko'rganda kulgu kelmadi. Rahmat, salomat bo'ling. Sizga rahmat, tanishganimizdan xursandmiz. Oxirida yana kim o'tganini bilgani kelamiz. Keling, rahmat. Ana. Ana. Rahmat. Salom. Mana ana Shahzod, bilasizmi, choyxonaga borganda do'ppini bir chekkaga qo'yib, burun qilishadi. Assalomu alaykum. Charchamayapsizmi? Rahmat. Kim bo'lib ishlaysiz? Keling, tanishib olsak, amaki, ismingiz nima? Shahzod, balki bu tarafga o'ta olarsiz? Ismimdagi nafaqadagi odam. Shu nevralarni nimasi bilan keldik shu yerga. Umrlari uzoq bo'lsin hammasini. Shu yaxshi bajarishdi. Kelajagi porloq yigitlarni hammasini. Ularga hammasiga uzoq umr, baxt saodat tilaymiz. Ubaydulla aka, sizning kasbingiz nima? Men mahalla raisiman. Bu mahallani raisi. Birinchi siz bilan suhbatlashishimiz kerak ekan-ku. Kamdarlikni qarang. Men mahalla raisiman dedilar. Men sportga qiziqaman. Qaysi sportga qiziqasiz? Yo, men kurash bo'lganman. Tosh bo'lsa tosh ko'taraman hozir ham. Men uyda ham sport anjomlarim bor. Endi maktabga men qadamim shu yerda bo'lgan ekan, bir oyog'im.
Bizim maktab o'rtacha tuman bo'yicha eng oldi maktablardan. Maktabni jamoasi ham axir. Mahallada ishlar qanaqa ketyapti hozirgi kunda sog'lom turmush tarziga aholini yo'naltirish yo'lida. 5000 qadam doirasida qanday tadbirlar amalga oshirilyapti? Har kuni yuguramiz. Abtan kechki salqinda aholining bo'shlari keladi, stadionda mashq qilamiz. Turnik bor, hamma sharoit bor. Mahallada necha ming odam yashaydi? Mahallamizda 2000 tomoshabin aholi bor. Hammasini taniysizmi 2000 tan? Men o'zim shu yerda tug'ilib o'sgandan keyin hammasini taniyman. Necha yildan beri raissiz? 10 yil. 10 yil. Aha, unda savolni umuman noto'g'ri beraman bo'lmasa sizga. Mahallamizga ham, maktabimizga ham ko'rsatmasin. Yurtimizga ko'rsatmasin. Albatta. Albatta. Ro'zboy aka, menimcha hozir shoh va mat bo'lib turibdi. Ha, shunda yer shoh. Rais mot qilish endi. Endi bu o'yin shaxsan. Qiz. Ham mehmonimiz ekan, sal mehmonni ham hurmat qilish kerak. Albatta. Rahmat, charchamanglar, sog' bo'ling. Salomat bo'linglar. Shaxsan mana bu yerda hozir juda ham chiroyli o'yin ketyapti. Mana bu o'yinda birgalikda biz o'ynasak. Birinchi bor bu yoqqa kelsang, keling bu yoqqa. Bu yoqqa keling, bular qizg'inroq o'ynayaptida. Shahzod, siz doim bir o'zingiz boshlovchilik qilishni yaxshi ko'rar edingiz, to'g'rimi? Men sizga mikrofonni bersam-da, mana bu yerda juda ham chiroyli o'yin bo'lyapti. Siz suhbatga tortasiz, men esa mikrofonimni qo'yib qo'yaman. Mayt, bering. Rahmat. Yulduz xolam, zavq shavqlari o'zidan-o'zi to'lib ketadigan payt bo'ladi. Har doim mana shu vaqt keldi ajlar. Marhamat, birgalikda tomosha qilamiz. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. U kishilar o'ynab turing Yulduzxon bilan. Maktabingizda hozir mana direktor bilan suhbat qildik, qolaversa mahalla rais bilan ham suhbat qildik. Hozirgi kunda juda ham ko'plab, ya'ni sog'lom turmush tarziga aynan e'tibor qaratilyapti ekan. Ma'naviy, ma'rifiy ishlar bo'yicha qanaqa yangiliklar bo'lyapti maktab hayotida? Qolaversa rejalashtirilgan ishlar haqida gapirib o'ting. Ma'naviy ma'rifiy ishlar yo'nalishida asosan bolalarimizning kelajakdagi tarbiyasi, ularning har tomonlama barkamol o'sishi uchun qaratiladi. Hozirgi kunda ma'rifiy ishlar bo'yicha mana yaqinda 14 shahar Zahid Muhammad bob tavallud ayyomlariga bag'ishlangan katta tadbirimiz bor. Ommalashtirib, butun o'quvchilarni jalb qilgan holda tadbirni o'tkazamiz. Mana ko'rdik, ertalabdan mashqlar bajarar ekansizlar. Mana o'qituvchilar kamida bir 5 xil sport turi bilan shug'ullanyapsizlar, o'qituvchilar. Sportning ahamiyati faqatgina ma'naviy ma'rifiy ishlar bo'yicha emas, menimcha hamma kasbda ham o'z o'rniga bor deb o'ylaymiz. Chunki bekorga hozirgi kunda mana 5 ta shabsning eng muhim bittasi sport, ya'ni jismoniy tarbiyani rivojlantirish. O'quvchilarning, insonlarning sport bilan shug'ullanib kelishi sog'lom fikrlanishiga ham ancha katta ta'sir ko'rsatadi. Chunki komil inson qanday inson bo'lish kerak? Komil inson ma'nan va jismoniy yetuk insonlar komil inson hisoblanadi. Shuning uchun ham biz maktabimizda ma'naviy taraflama ham, jismonan taraflama ham o'quvchilarni bir-birakaga olib borishga biz harakat qilamiz. Demak, bu gapingiz bilan ma'naviyat hamda jismoniy tarbiya bir-biri bilan hamohang bog'liq. Agar ular hamohang bog'liq bo'linsa, o'ylangan maqsadga tezlik bilan yetishiladi. Bu yerda amaliyot psixolog bo'lib ishlayman. Aslida Nizomiy nomidagi Toshkent davlat pedagogika universitetining 4-chi bosqich talabasiman. Hozirda bu yerga amaliyotchi psixolog bo'lib ishga kirganman. Bolalar bilan tanishganman. Har kuni ertalab shug'ullanib, bolalar ruhiyati ko'tariladi. Albatta, psixologiyada bu ruhiyat bilan ishlaniladi. Shuning uchun yondosh fan ham uni bilan ish olib boradigan fanlardan biri bu jismoniy tarbiya. Ular ruhiyatiga qanday ta'sir qiladi? Ertalab biz ko'rdik, kelganimizda musiqa sadolari ostida juda ham chiroyli raqsga tushdi, to'g'ri? Mashq qilib birgalikda raqs tushdi. Mana shunday raqsga tushgandan keyin ularning kayfiyati qanday bo'ladi darsga kirgandan keyin? Biz bilamizki, musiqa inson ongini, ruhiyatini ko'taradi, uyg'otadi. Va jismoniy tarbiya ham xuddi shunday. Inson uxlayotgan bo'lsa ham, o'zi bilmagan holda jismoniy tarbiya bilan shug'ullansa, yugursa, harakat qilsa, bularning barchasi inson ruhiyatini ko'taradi. Ruhiyat ko'tarilgandan keyin albatta inson o'zidan o'zi ish qilgisi keladi.
kitob o'qisi keladi hamda o'zi bilmagan holda hamma vaqt tabassum bilan yurishga harakat qiladi. Rahmat, yashang. Bu bizga zavq beryapti. Kayfiyatimizni ko'taryapti. O'quvchilarning kayfiyati, o'qituvchilarning kayfiyati juda ham a'lo darajada bo'lyapti. Biz bundan xursandmiz. Har doim shunaqa qilib mashq bajarib, kayfiyatimizni ko'tarib, keyin darsga kirib ketamiz. Albatta, menimcha o'qituvchining kayfiyati yaxshi bo'lgandan keyin o'z-o'zidan bu o'quvchilarga ham yuqadi va dars jarayoni qiziqarli o'tadi. Kitob o'qishda qanaqa hozirgi kunda yoshlar o'rtasida qiziqish? Qanaqa qiziqish ketyapti? Yoshlar o'rtasida juda ham qiziqish ko'p. Yaqinda biz hozir tanlov e'lon qilindik, yosh kitobxon o'tkazmoqchimiz. Bu tanlovimizda 7 sinfdan to 11 sinfgacha bo'lgan o'quvchilar ishtirok etadi. Hozirda juda ham ko'p murojaat qilyapti o'quvchilarimiz. Kitob o'qishga, ularni anaqa qiziqishga, asarlar o'qishga juda ham qiziqayapti. O'shani fikrlarini inobatga olgan holda yosh kitobxon tanlov e'lon qilindik. Bu aprel oylarida bo'lib o'tadi. G'olibga sovg'a nima qanaqa? G'olibimizga televizor, qimmatbaho sovg'alar e'lon qilinganmiz. Faqat maktab o'quvchilari ishtirokida bo'lishi kerak, to'g'rimi? Maktab o'quvchilari ishtirokida bo'lishi kerak. Men ham qatnashmoqchiyam. Qizlarga nimani o'rgatasiz? Qizlarga pazandachilik to'garagimiz bor. Haftaga 2 marta qizlarga har xil pishiriqlarni, tortlarni, ovqatlarni, salatlarni o'rgataman. Tikuvchilikdan ham to'garagimiz bor. Har xil ro'zg'orga kerak bo'ladigan, masalan, yostiqcha, har xil buyumlarni tikishni o'rgatamiz. Mana shu lekin zo'r ekan. Mana shu joy yoqdi menga. Tikuvchilik sirlarini qizlarga dars berasiz. O'zingiz dars berasizmi tikuvchilikda? Qoyil yashang. Demak, mana yonimizda hozir maktab ma'naviyat ma'rifatchilar bo'yicha o'rinbosar, direktor o'rinbosari aytdilar, oliy toifali bizni o'qituvchimiz, boshlang'ich ta'lim o'qituvchi. Qiyin jarayon bu, menimcha o'sha o'quvchilarga harfni o'rgatish, yozish, chizish o'rgatadigan bu boshlang'ich o'qituvchilarga yuklanadi bu. Bitta jiyanimga dars qildirishdi, o'zi men uchun azobda. Qanaqadir 100 marta asabiyat, 100 marta baqirib, bechora stolni 100 marta urishga majbur bo'laman. Siz endi 30 ta bo'ladim, kamida 25 ta 30 40-chi maktabda bir necha yillardan beri o'z faoliyatimni olib kelyapman. Boshlang'ich sinfda ishlash juda ham zavqli. Ayniqsa mana shu kelayotgan bolajonlarimizga dars berish jarayoni juda ham zavqli. Ular bilan ishlash, ular bilan dars jarayonida olib borilayotgan hamma ishlar juda ham zavqli. Biz ular bilan har doim darslarda qiziqib, bolalar bilan zavqlanib dars o'tamiz. Shu sohada ishlayotganingizga necha yil bo'ldi? Men mana shu sohada ishlayotganimga 25 yil bo'ldi. 25 yil ichida nechta sinf, 1 sinfdan 4 sinfgacha bilamiz boshlang'ich ta'limni dars beriladi. Nechta sinfda o'qitdingiz? Juda ham ko'p o'quvchilarni chiqazganman bu sohada ishlayotganimdan beri. 6-ta, 7-ta, hozirgi kunda 7-chi sinf bo'lib boryapman. 7-chi sinfda chiqazish arafasida turibsiz. 2-chi sinf bo'ladi hozir. Birdan bilamadim. To'g'ri. Eslaymiz, yana maktabda bolajonlarni yozishadi, yozishganda qo'li charchaydi, tez charchab qoladi. Ana shunaqa vaziyatda birgalikda turib mashqlar bajarardik. Sizda ham shunaqa bo'ladimi? Albatta, biz har doim, ayniqsa mana shu boshlang'ich sinflarda har doim mana shu yozuv darslarida, matematika darslarida albatta jismoniy daqiqalar albatta o'tkaziladi. Bu bolalarning kayfiyatini yanada ko'taradi, ruhiyatini ko'taradi. Bu har doim olib boriladigan jarayonlardan biri. Biz shunaqa derdik, o'sha o'tgan safar ham ko'rsatuvimiz aytgandim, qo'lda qarsakchalamiz, boshni qimir. Sizlarda qanaqa? Biz yozdik, qo'llarimiz charchadi, yana biroz dam olib, so'ng yoza boshlaymiz. Derazani ochamiz, toza havo kirsin deb fizkultura qilamiz, tanga kuch kirsin deb, tulsin deb. Mana shunga o'xshagan bir qancha she'rlarimiz bor, o'shalar shu qatori she'rlar bilan birgalikda mashqlarni olib boramiz. Kayfiyati ko'tariladi. Uyqusirab yozadigan paytda turib birdan mashq qilsa yana ham uyqular ochilib ketadi. Rahmat, salomat bo'ling. Ya'ni sizga o'xshagan jonkuyar o'qituvchilar safi ko'payib bersin. Sizga ham o'xshagan. Rahmat. Qadrli teletomoshabinlar, meni qo'limda mana ajoyib bir narsa, buni ya'ni belga aylantirib, o'sha presslar va ozg'inlikni xohlaganlar juda kerakli narsa, Yulduzxon uchun ham juda sevimli narsa. Men shu Yulduzxonga sovg'a qilmoqchiman. Yulduzxon, keling mana. Buni taqib ko'ring qani. Qani? Ana, lop loyiq bo'ldi. Siz uchun yasalganday, xuddiki. Qani lop loyiq bo'lgan? Nega yolg'on gapirasiz? Bilmayman, siz bilasizmi? Harakat qilib ko'rayman, bering. Qani ko'rsatingchi? Bilmayman-da, Shahzod. Iloji bor harakat qilib ko'raman. Qani siz harakat qilib ko'ringchi. Bir marta ko'rsat. Sizga sig'masa ham, yo'q, sig'di, qo'yiling. Qani Shahzod? Keng maydonga. Bo'ldi, bu joyini kesam. Yo'q, hech ham-da. Endi siz mikrofonlarni ushlab turasiz. Men esa sizga. Qa? Aha.
Men o'ylabman, bu kishi Yulduzxonga bu yangilik desam, siz doimiy ravishda shug'ullanar ekansiz-da. Aha. Bo'ladi, bu joyini ham kesib tashlaymiz. Shahzod hozir meni navbatim, to'g'rimi? Sizning navbat qushman, ha? Qaysi? Ha, haliga. Jon. Yuring, yuring. Hech qanaqa qush ko'rganim yo'q. Uchib ketdi, uchib ketdi. Yuring. Shahzod, meni bitta toshim bor edi hozir. Men yemoqchi edim, yemoqchi edim. Iltimos, sizga g'irromlik qilmasdan o'ylang, iltimos. Yoki yutqazganingiz tan oling. Guvoh bo'lyapsizlar, hozir Shahzod. Yuring, siz har doim yuring, g'irrom qiling. Yurish navbati. Albatta, meni yurish navbatim. Krupniy planlarda olinglar, chunki men siz meni g'irrom qilmoqchi bo'ldingiz. Qanaqasi bo'lsa, men bu yerdagi toshni men olib qo'ydim. Yana qanaqasi? Lekin bu yerda yurishim bor edi, siz inobatga olmadingiz. Siz meni faqat bitta yurish bilan yuradi deb o'yladingiz, Shahzod. Boshqa usullarim ham bor edi. Endi xullas, xullas Shahzod, meni yutdim. Tan oling, meni yutdim. G'alaba, g'alaba. Mana bo'lsin. Xullas, xayrlashamiz. Azizlar, mag'lubiyatni tan olishni bilish kerak, Shahzod. Qiz bolani hurmati bor deyishadi, o'sha sababli ham meni tushunasizlar, meni gentlemanligimni qadrlaysizlar deb o'ylayman. Siz ham qadrlaysiz deb o'ylayman, Yulduzxon. Endi hozir hisob 10-1 bo'lyapti. 10-10 bir ochko. 10-1 hozir, meni mikrofonim yo'q, shuni hisobga olmayman. Lekin 10 ochkoni qayerda olganimni kadrga tushmadi. Buni keyinchalik Yulduzxon o'zlari bilsalar bo'ldi. Yulduzxon, bugungi kunimiz bir o'zgacha bir bo'ldi. Oldingi avvalgi ya'ni ko'rsatuvlarimizga qaraganda bugungi tong nafasi ajoyib tarzda boshlandi va mana shunday ajoyib tarzda biz siz azizlar bilan xayrlashishimiz kerak. Tilagimiz sport, sog'lom turmush tarzi, badan tarbiya doimiy hamrohingiz bo'lsin. Tong nafasida ko'rishguncha deymiz va sizning maktabingizda ham mana shunday jismoniy tarbiya va sport mashg'ulotlari o'tkazilayotgan bo'lsa, bizga murojaat qiling. Biz albatta sizning maktabingizga Shahzod kelamiz, birgalikda boramiz. Siz bilan birgalikda jismoniy tarbiya bilan shug'ullanamiz. O'zingizni ehtiyot qiling. Ehtiyot qiling o'zingizni. Revansh ketdik. Men mashinani. Endi qaram qolmaydi. Men qushlarga chaqirdim. Bo'ldi. Hamma qushlar. Har birida 100 xonda qushlar. Siz chaqiryapsiz.